qadrli kuzatuv uchlari mana bugun biz zooparkka keldik mana zoopark mana asta asta hozir hayvonlarini videoga olib syomka qilib chiqaramiz bu hayvon nima edi aka mana bu hayvon shag'al ana birinchi videomiz nimasi shag'al ekan bularchi bular tulki bo'lsa kerak a mana tulkilar tasqaralar mana mana tovuslar kaptarlar burgutlar mana mana ki mana ki mana ki sher yoshi to'rt yosh ekan bu nimalar bilan oziqlanadi bu nima joyi bo'sh bu nima bor deb edi zapaska ona deydi buni almashtirib tayin tozalab yesib ana bo'rimi deyman a bu ham bo'ri o mana ayiq ham bor ekan mana ayiq yoshi nechida buni sakkiz yoshda sakkiz yosh ekan mana ayig'imiz mana bu nima edi bu sisarka sisarka mana indeski tovuq deydi indeski tovuq zooparkimizni old tomoni mana dorilar bor ekan mana hali nimalarini hali o'qimagan ekan o'rnatmagan ekan endi o'rnatamiz deyapti ishchi kuchi kerak deyapti endi o'rnatar ekan qolganini yana videoga olib tashlayveramiz